ishlamaydigan joyga kelyapsan. Asfalt borligiga. Ha. Uy, shu yerga borsak bo'lar ekan qaytishda. Qaytishda kiramiz. Qaytishda kiramiz. Ana dengiz haqiqiy. O, nimalar ketishini qara, tankerlarni. Osiyoni oxirgi точка si mana, xudo xohlasa. Ag'i Qizil dengizmidi, nima edi? O'rta Yer dengiz, uyog'i Yevropa. Mana O'rta Yer dengizi. Eh, oxiri konkret ko'rinmayapti. Marmara, Egeyni oxiri ko'rinadi, buni oxiri yo'q. Ana dengiz. Yeh, qayerga tushishimiz kerak ekan? Tog'lar bekorga emasda, qara. Ha, tankerlarda. Hali benzin, neft tashiydiganlar. Mahsulot, neft mahsulotlarini. Ha, bu nimalar bor ekanda? Sivilizatsiyalar. Oho. O'rta Yer dengizimi bu? Yo boshqami? Ko'ringan tog'lar Gretsiyani nimasi? Territoriyasi. Mana plyaju, villalar hammasi. Hoppa. Uzr. Ayb menda emas bu. Diyor nima degan? Muhammadjon polvon. Nima edi? Bobo qalami? Biz chapga yurishimiz kerak emasmi? O'ngda. Chapga emas. Pastga tushamiz. Ha, bu yerdan pastga. Babakale'ye hoş geldiniz. Ha, mana Bobo qal'a. İşte Ha. Adashmasam agar mana shu haqiqiy O'rta Yer dengiziga chiqadigan joylar. Mana Osiyoni oxirgi точка si. Mana oxiri yo'q haqiqatda. Oxiri yo'q. Dengiz. Eh, eh. Ha, shabada. Ana bu tog'lar o'sha tomonda edi. Уже Gretsiya territoriyasi. Mana o'sha eng oxirgi точка da turibmiz biz. Ana shu yerdamiz. Nima debdi? Chanakkale, Babakale. 39 gradus, 28 46, 7 gradus N, 26 gradus. Nima degani edi? Beko. Beko. Birinchi. Asaya Intining en otasi. Ha, Osiyoning eng oxirgi точка si deyapti. To'g'ri. Chanakkale'ga tegishli. Ha, Chanaqqal'ani nimasiga? Oblasimi, ili rayonimi? Mana o'sha himoya devori bu. Yunonlardan. Oy, dikkat et telefona. Sadece beni çekiyorlar. Gretsiya. Evet. Yunan. Yunanlı. Yunan. Yunan. Bu Orta Yer Denizi. O dur söyleyeceğim şimdi sana Hacı abi dur bir saniye. Ha, Evet Hacı abi. Burası orası Yunan adaları. Hı hı. Bu deniz. Orta yer. Deniz Ege Denizi. Ha Ege. Ege başladı Ha. Ege. Burada Ha. Ege başlıyor. Ha Ege bitta boshlanishi ekan. Boburjon. Biz adashib O'rta Yerda yuribmiz. Qizil dengiz deb. Yo'q, O'rta Yer deb o'ylabmiz-da. Bu adashibmiz. Buyoqqa уже chiqib. Ha, yo'q. O'rta yerga alancha bor. Alancha bormikan? Babakala. Allah'a emanet size. Rahmat, sog' bo'linglar. Bu Egey dengizini boshlanishi ekan. Egey dengizini boshlanishi Osiyoni oxirgi tochkasi. Ana shu tog'lar Gretsiyani tog'lari ekan. Shuni deb keldik, xudo xolasa. Shu yerdan keyin endi biz Chashmaga qarab ketamiz, xudo xolasa. Ana shu tomonlar tog' turgan tog'lar, Gretsiya. Bu tomoni Turkiya. Mana bu tanker haligi. O'sha yoqqa boribdi endi. Bu Egey dengizi ekan. Mana bu tomon mana polni Egey dengizi ekan. Videoni olamiz endi. Bu boshqa tomoni. Qaranglar, bu yerda o'tinda qilar ekan. Именно nima edi ana uni oti? Bog'ni oti nima edi? Daraxtni oti. Oti ham esdan chiqdi. Alifga o'zbekchasi nima edi? Zaytun. Zaytunni o'tiniga qilar ekan, pishirar ekan narsalarni. Zaytun yog'iga. Zaytun yog'i. Aka mazza qiling. Va aka yayrab keladi. Ha, ular Oppoq emas, Ular o'zi- soqoldor degan. yoshi katta odamlarda oqaribdi. Ha, o'zlari светлый ku. Ha, светлый ku bular chatishib Ha. ketgan unaqa bu. Именно turkiy odam. Haqiqiy turkiy odam, o'zi piskari odam bo'ladi. O'shanga o qirg'izlar yoki qirg'izlar emas, Qayoqqa ketyapsan? Muhammadjon? Qayoqqa ketyapsan? Birinchi manzilga ham 65 minut. 65 kilometr qoladi. Ularga 4 minut qoldi. Ya, ya, Muhammadjon polvon. Bunaqasi yo'q. Otelda ham Endi bu yerda ko'p bo'lmasa ham bo'lmaydi-da. Ko'p bo'lmasa qayerga sig'adi odam? Fazil akam odam kelmaydi. Ko'p keladi. Ha, mana sezon hozir. Bularda ishlaydigan momenti. Ha, yozgi sezon. Lekin har qadamda Migros ekan. Endi keldik. Boya kirgan Migros. O'shami?